yevro xabarni o'qib beramiz bu ya'ni uh, qaysidir tarafning axboroti emas aynan yevro xabari g'azoga ketayotgan yoki g'azoda ketayotgan gumanitar kolonna gumanitar yordam o'qqa tutildi isroil tomonidan 100 dan oshiq odam halok bo'lgan 700 ga yaqin odam yarador bo'lgan juda katta raqamlar 100 dan oshiq odam halok bo'lyapti Uh, isroil aytyapti uning uh, harbiylari o't ochishga majbur bo'lishgan ekan uh, ya'ni u yerda juda yam ko'p odam to'planib ketganidan xavotirlanib ular o't ochib yuborishibdi bu yuzdan oshiq odam halok bo'lyapti solishtiradigan bo'lsak rossiya ukraina urushida qaysidir <laughs> shaharga bomba tushganida to'rt besh odam halok bo'ldi degan xabar chiqyapti bu yerda yuzdan oshiq odam halok bo'lyapti turkiya saudiya arabistoni misr iordaniya juda qattiq gapirishgan yani juda qattiq buni gapirishyapti uh, uh, birlashgan millatlar tashkiloti fransiya italiya germaniya esa buni uh, yani. mustaqil tergov qilishga mustaqil ekspertlar yordamida tergov qilishga chaqirishyapti umuman antonio gutershning aytishicha haftadan ya'ni bir haftadan ortiq vaqtdan beri g'azo sektorining shimoliga gumanitar yordam yetib bormayotgan ekan va aqshda uchuvchining o'zini yoqib yuborish haarobuhna isroil elchixonasini oldi o'zini yoqib yuborish jahongir aka endi ochig'ini aytishni o'zimki isroil falastin urushi bu urush yaqin sharqdagi urush bu rossiya ukraina urushidan farq qiladi ban farq qiladi ya'ni kim ukraina baribir e, nisbatan kichik bo'lsa ham o'z mustaqil armiyasiga ya'ni hmm. tan olingan umumiy yordamga masalan, masalan ukraina agar rossiya kerakki g'arb davlatlarining qo'llovi yoki boshqasi bo'lmaganda bu shu darajagacha shu kungacha kelishini o'zi qiyin bo'lardi buni to'g'ri ma'noda tan olish lozim va bu yerda bo'lsa falastin bilan buni ikkita teng kuchli davlat yoki bunaqa deyish qiyoslash juda noto'g'rida ya'ni qaysidir ma'noda o'ta tishtirnog'igacha qurollangan armiya bilan deyarli nima deydi umuman armiyaga ega bo'lmagan ma'lum hududda ajralib qolgan aholini kurashi sifatida ham bo'lib qoldi shuning uchun ham endi va hozirgi so'nggi vaqtlardagi isroilning mana hozir o'tkazilgan bu holat agar rostdan ham tasdiqlanadigan bo'lsa bu hozir huquqiy jihatdan rostan bo'lgan bo'lsa bu gharbiy jinoyat sifatida ham o'zi baholanishi kerak bo'lgan holatlardan biri va bu va ikkinchi masala endi siyosiy jihatdan endi bu huquqiy jihatdan demak tekshirib chiqilishi kerak va sud orqali bu kerak bo'lsa genosid ma'lum turmi yoki harbiy jinoyatmi aniq va bunga xalqaro hamjamiyat xalqaro huquq subyektlari baho berib to'liq ma'noda unga jazo choralar qo'llanishi kerak endi endi bu huquqiy masala yillarga cho'ziladi siyosiy masala sifatida ko'rish kerak nima bu qarorga kelishiga demak olib kelayotgan isroilning tobora isroildagi yoki hokimiyat tepasidagi birinchi o'rinda ntanyaxo hukumatining uh, o'z hokimiyatni saqlab qolish uchun tobora o'ta o'nglar borku o'ta o'ng ha o'ta millatchilar ya'ni ularni maksimalistik maqsadi borku ya'ni bu hududda hech qanaqa falastin hmm. davlati bo'lmaydi umuman yoki olib chiqib ketishi kerak arablar falastinliklarni uh, va faqat bu yerda isroil davlati hmm. to'liq shu qadimiy qaysidir davlatlarni ushunmaydi bundan u uch ming yil oldin taxminiy bo'lgan hududlar endi ula, yeah, so, <gadisi> uh, uh, <uchda gadisi> ular o'zi u ham baxtsiyu o'z o'ta baxsi uch ming yil oldin xudo biladi kim qayerda bo'lgan o'zi ha o'zi masala bor albatta kerak bo'lsa mana yahudiya davlatini yaqinda xalqaro munosabatlar tarixi bo'yicha gapirayotgandik u hozirgi iordaniyadan quyiroqdagi bo'lgan hudud hmm. bo'lgan ekan hududlari u davrda hatto uh, bu davlat hududiga kirmagan vaqtlari bo'lganda haqiqat tarixni haqiqiy ochiladigan bo'lsa shuning uchun o'ta o'nglar ta'siri oshib borayotganda va netanyahuning ular ta'siriga tushib o'z hokimiyatini saqlab qolish uchun va mana ularni manfaatni qoniqtirish orqali mana men bu ishlarnianaqasida turibman va uni hokimiyatga o'ta yopishib olgan shaxsning bir anvlardan biri faoliyat natijasi sifatida ham ko'rish mumkinda isroildagi bu holatni va bu albatta bular qaytangi teskari effekt beradi o'ziga zarar bo'ladi chunki so endi aqshdagi isroil labbizmining uni himoya qilish pozitsiyasi kuchsizlanib boradida chunki mana hozir o'zingiz aytingiz mana aron bushni amerikalik harbiy bu o'zini yoqib yuborishi isroil elchixonasi kind oldi of vashingtonda bu amerikaliklar ayniqsa amerikalik mm harbiylar -hmm. ongidagi qarama qarshilik natijasi chunki ular tushunmayapti o'z davlatini ani tushunmayapti chunki ularga boshqacha ta'lim berishganda ularga amerika bu demokratiyani himoya qiluvchi mazdumlarni himoya qiluvchi ozodlikni himoya qiluvchi mamlakat ekanligi va ular hozir bu harakatida ular e bu boshqacha bo'lishi ham ya mumkin ya'ni ertaga amerikalik harbiylar nafaqat o'zini qurol yaroq omborlarini b'yoki bilamizku iroqdagi voqealar bir iroqdagi qamoqxonada qiynoqlar uchun ma'lumotdan chiqib ketgan wikileaksgacha borgan bilamiz nima deydi haligi julian julan juln aan qamaq haligacha bu masala turibdi ya'ni amerikani o'zini xalqini o'zini davlat boshqaruv tizimida ishlayotganlarni amerika hukumatiga qarshi qilib qo'yadida va bu isroil labbizmini amerika milliy manfaatlari bilan o'ta keskin konfrontatsiyaa bo'lib qolganligini bir ifodasi ham bo'ladi va bu ikkinchidan bo'lsa agar isroilni ko'proq isroil isroilparastlik hukumat siyosat yuritish tarafdori bo'lgan trampning ham prezidentlik saylovoldi kompaniyasida qiyinchilik tug'diradida chunki bilamizki donald tramp nisbatan Uh, isroilni ko'proq qo'llashi bilan endi uni hatto uh, bilasiz kuyovi ham hatto uni qizi ham yahudiy diniga o'tgan ivanka tramp ham va bu ham ta'sir qiladi deb o'ylayman ya'ni isroilni ishi bu eng uh, qiziq tarafi borki bu uh, axborot ah, asri bu ikki yuz uch yuz yil oldin bo'lganda qaysidir voqeani manbada o'zgartirib yozsa uni unutish unu mumkin edida o'zgarish shunaqa holatlar borda ya'ni tarixchilar topa olmaydigan holatlar bor yoki manbalar o'zgartirildgan joylar bor lekin hozirgi vaqt yigirma birinchi asr va bu bo'layotgan voqealarni hammasi inson ongida qoladi bir kun kelib isror xalqini afsuslanishiga va mana xuddi nemislar bilan bo'lgan holat borku ular afsuslanib yuradiku ular gitlerni nemislar kerak so, bo'lsa boshqa xalqlardan ko'ra yomonroq ko'radi chunki hmm. gitler tufayli ularni yuzlari yerga qaragan ular uyalib yuradi shuning uchun mana shu holatlar qaytailishiga sabab bo'lishi mumkin man tarixiy kontekstda aytdim agar man qisqacha jahongir uh, aytgan gaplariga qo'shimcha qiladigan bo'lsam o'tgan uh, o'sha uh, ko'rsatuvda ham shu shunga yaqin savol bo'lgan edi ya'ni chunki uh, har hafta bo'lyapti bu muxtor aka hmm. ya'ni bu urush uh, boshlangandan beri endi mana shunday ish bo'libdi degan yani, narsa yo'q o'ttiz ming odam halok bo'ldi o'ttiz <laughs> ming odam bu juda katta ko'rsatkich bu juda yam dahshat o'zi aslida mana hozir uh, yana bir kolonnaga hujum ortidan yuzdan oshiq odam halok bo'lyapti kichikroq urushdagidek odam o'lib ketyaptida ha xuddi haligi stalin aytganmidi bitta inson o'lsa bu haligi fojia agar o'nglab minglab insonlar o'lsa u statistika va ko'z qulog'iz shunga o'rgangandek va agar bu masalaga bir kengroq siyosiy geosiyosiy ko'lamda qaraydigan bo'lsak albatta isroil o'zini g'arbning bir bo'lagi sifatida identifikatsiya qiladi va g'arb ning global imiji obro'si va boshqa mintaqalardagi ta'siri isroilga nisbatan yuritayotgan siyosatiga ham ko'p jihatdan bog'liq uni g'arb va uni yetakchilarini ikki standartlikda ayblamasliklari uchun va va so'nggi jarayonlar ham shunga olib kelyaptiki aynan buyuk britaniya aqshda bu mojaroni tezroq yakuniga yetkazish va ramazon oyi arafasida turibmiz aynan shu paytda o'sha urush harakatlarini to'xtatish Uh, gumanitar kolonnalarga yo'l ochish va uh, bu bo'yicha ma'lum bir kelishuvga il, kelinganini ham uh, bayonot qilib uh, berilgandi rasmiy doiralarda va bu o'ziga xos yutuq sifatida jamoatchilikka taqdim qilingandi endi mana shu uh, fonda mana bunday harakat bo'layotganligi uh, bu uh, avvalo bunga huquqiy bahosini berishi kerak ya'ni ommaviy axborot vositalarida kelayotgan ma'lumotlar ham juda yam qarama qarshi ayrimlarda bu ya'ni o'sha gumanitar yukni tarqatilayotgandagi haligi ruschasi aytganda davka deydi shu natijasida bo'ldi deyilyapti ba'zida o'sha olomonni tarqatish uchun amalga oshirilgan tartibsiz o'qqozish o'q natijasi deb aytilyapti ya'ni buni ham bahosini berish kerak lekin umuman olib qaraganda isroilning g'arb uchun haligi muammoli jihati ortib boryapti deyishimiz mumkin va global darajadagi siyosat yuritadigan masalan jozef bayden yoki buyuk britaniyani bosh vaziri va yevropa ittifoq yetakchilari bildirayotgan va bu mojaroni tezroq tugatishga qaratilgan chaqiriqlari birgina hodisa bilan xuddiki haligi bekor bo'lganday bo'lib qolayotganligini ko'rishimiz mumkin ya'ni isroilga muhtor akaga qo'shimcha qilmoqchi edim ya'ni isroilga deb bo'lsam tobora ortib boraaradi ob boradiendi jahongir keling e'tiroz bildirishga harakat qilaman sizlarga mana shu yettinchi uh, oktyabrdan keyin mm -hmm. mm -hmm. to'g'ri yettinchi oktyabrda isroil tarafda qurbonlar edi asosan undan keyin sekin asta falastin tarafga o'tdi uh, va b ma'lum bir muddatdan keyin mutlaq katta ko'rsatkich bilan farqlanish boshlandi shundan beri aytiladiki endi isroilga oson bo'lmaydi deb endi savol o'zi qachon unga oson bo'lmaydi qachonki mana shunday uh, to'rt ming bola halok bo'lganda endi isroilga oson bo'lmaydi deyildi o'n ming odam o'lgandan keyin bu tamom deyildi yigirma ming bo'ldi bugun o'ttiz ming va bugun bir hujumda yuzdan oshiq odam halok bo'lyapti aqshning yevropaning keling mana shunday ochiq gapiraylik qachon aqli kiradi qachon netanyahu tushunib yetadi demayapmiz endi tamom e, tamom bo'masalan yani. hech kim yani. gitlerga bunday savol bermagan hmm. men bevosita gitler va netanyahu demoqchi emasman lekin bugun unga bunday savol bermayapmiz biz aqlli deb hisoblanadigan aqsh va yevropaga ularning qachon aqli kiradi qachon ya'ni endi ming afsus mana shu gapni aytishga qancha o'lim ularni o'rnidan turib o'ylab ko'rishga majbur qiladi mana mana man, shunday man og'ir savol sizningcha endi bir <laughs> ochig'ini rostdan ham siyosatchilar uchun tan olish kerakki eng asosiysi siyosiy umr degan tushuncha borda siyosiy umr siyosiy umr ya'ni hokimiyatda bo'lish doim faol bo'lish mana endi netayaxonni tushundik u o'zini siyosiy umrini qilyapti uzaytirishga o'ta realistik o'z manfaatlari uchun harakat qilyapti endi bu bu undan anaqa boshqasini ham kutmaymiz mayli tushunarli endi g'arb davlatlarida ham deyarli qisman shundaki ularning har bir harakatida kerak bo'lsa ularni aytadigan gapi mana masalan navalniyda bo'lgandiku dastlab qrimni rossiyaniki deb qilib urush boshlangandan keyin yo'q endi xalqaro huquq prinsiplariga rioya etamiz ukraina hududi to'qson birinchi yilgacha degan fikrni aytgan ya'ni ularni ko'pchiligi jamoatchilik fikri ya'ni chunki ularni hokimiyatga chiqaradigan inson demokratik davlatlarda saylovchilar ovozida no.。tuzumga bog'liqku endi bu narsa ya'ni ular va qachonki vetnam urushi ham qachon tugagan vietnam urushi zararli ekanini urushni dastlabki olti oyda o'i ekspertlar amerika nima deydi istiqbolsiz ekanligini tushunib yetishgan ekspertlar lekin urush e, qachonki jamoatchilik bo'ldi endi bu yomon holat strategiyalar bu urushdan agar, agar boshlangan bu proyekt borku o'ziga yarasha qo'llab quvvatlash lobbizm borku ularni siyosiy anaqalari karyeralari shu asosga qurilganlari ko'p va agar ular bu proyektdan to'g'ridan to'g'ri ya'ni uh, voz kechadigan bo'lsa ya'ni ularning uh, siyosiy umrlariga katta zarba beriladida uh, ya'ni nima bo'lgandi o'zi xatolar kim qilgandi ya'ni boshlandimi endi oxirigacha ya'ni o'zi bitta xato bo'ldi endi shu bo'ldi boshqa yo'limiz yo'q mana rubikondan o'tdik uh, endi oxirigacha boramiz degan qarashlar ham bexaveristik jihatdan mavjud deb o'ylayman va ikkinchi jihati endi yagona umidimiz shaxsan o'zimni ham ya'ni bu yerda nafaqat bu yerda o'zbek yoki musulmon sifatida emas inson sifatida ham asosiy umidimiz shundan iboratki mana shu ularga ta'sir qiluvchi jamoatchilik fikrini keskin yomonlashuv ularga va bunda turli va yana bundayana bir mashhur gap bor ediku arsnon manda juda ko'p yoquvdi shu ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan qachon arsnon yozuvchini o'rganmaguncha ovning asosiy qahramoni ovchi bo'laveradi deganda ya'ni kim bu uchun bo'layotgan voqealarni obyektiv baholaydigan va sof vijdonan gapiradigan insonlarni ko'payishi texnologik jihatdan ya'ni tabiiy aniq fanlar sohasidagi shunga ittifoqdosh bo'lgan shunga yaqinroq bo'lgan insonlarni davlatlarni xalqlarni faolligi ham ta'sir qiladi deb o'ylayman mana shu omillarga bog'liq lekin to'g'ri qabul qiling man rossiya ukraina urushi boshlangandan keyin endi liberalizm tom ma'noda kuchaydi hatto man demokratiya to'lqinlarini bo'ladi deb o'ylagandimda bir muxtor aka bilan shu to'g'risida bir gaplashgan dikam esda boriim hantingtonni uchinchi to'lqini to'xtab turgandi to'rtinchi to'lqin bo'lishi mumkin degan fikrlarim bor edi lekin aynan isroil falastin urushi bu realizmni kuchaytirib yubordi va bu afsuslanarli holat muxtor aka albatta bu bo'yicha Uh, bu o'sha jahongir aka yana aytmoqchi bo'lganlariki uh, ya'ni xalqaro munosabatlarda hozir siz gumanizm tarafdan keldinizda shunday <laughs> chunki ya'ni gumani hayolga boshqa narsa kelmayapti gumanistik qarashlar bu ko'proq liberalizmga xos va uh, bu urushlar va uh, o'sha manfaatlar uchun uh, har qanday vositani qo'l ishga solish uh, jarayoni hozirgi davrga juda ham xos bo'lyapti va bu o'ziga xos an'anaga ham kirib qoldi Uh, ya'ni uh, yetkazilayotgan talofatlar emas aynan manfaatlar birinchi planga chiqib boryapti va bu uh, yerda o'sha mojaroni asosiy subyektlari sifatida bizga taqdim qilinayotgan ma'lumotlarda falastin xalqi emas yoki musulmonlar emas aynan uh, hamasni ajratib ko'rsatish kerak va uh, hamasga ke berilayotgan baho esa bu aynan terroristik tashkilot va u tinch aholini o'ziga xos mudofaa qalqon qalqoni sifatida foydalanyapti deb ham aytilyapti lekin tinch aholi orasida qurbonlarni ko'p bo'layotganligi va bu falastin hududiga chegaradosh bo'lgan arab mamlakatlarini o'ziga xos bu jarayonga faol aralashuvi emas faqat diplomatik yo'l bilan bosim o'tkazishga passiv yo'l tanlayotganligi o'sha arab mamlakatlari musulmon jamiyatlarida ayniqsa o'sha g'arb olamida ham o'ziga xos jamoatchilik jo'mushi keltiryaptida va va isroil bu urushni oqlash uchun qidirilayotgan motivlar borgan sari kamayib boryapti va shunday xulosa qilishimiz mumkinki endi agar realistik nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak mana shu urushda qatnashayoigan subyektlar o'zini maqsadiga erishmaguncha urush davom etaveradi va ular bu urushda nima maqsadni oldiga qo'ygan agar isroilni maqsadi hamasni butun infrastrukturasiyu barcha boshqaruv elitasiyu barcha vositalarni yo'q qilish bo'ladigan bo'lsa urush davom etishi mumkin yo'q endi gumanitar tarafni e'tiborga olamiz va Uh, ya'ni bu harakat tinchlik yo'liga o'tsin uh, va mustaqil falastin davlati paydo bo'lsin degan agar bunday konstruktiv yondashuv bo'ladigan bo'lsa bu ustuvorlik qiladigan bo'lsa bu uh, ham urush to'xtatishga olib kelishi mumkin va bunga jahongir akaham aytganlaridek ko'proq tashqi omillarni ta'siri ko'proq bo'ladimi deb o'ylayman ya'ni ichki qarama qarshi tomonlarini mm -hmm. pozitsiyasiga qaraganda albatta right. albatta biz o'sha uh, ko'p ko'rsatuvlarda aytyapmiz bugun o'sha hamasga munosabat qanday bo'lishidan qat'iy nazar urushni bugun tugatish kerak chunki juda ko'p inson halok bo'lyapti mana o'zbekiston ham o'z uh, munosabatini bir necha marta bildirdi turli platformalarda bildirdi noming o'tsin urush bu tezroq tugashi kerak chunki ayollar bolalar bekorga o'lib ketyapti qandaydir g'arbning o'sha uh, mana bitta navalniy o'lgandagi qayg'urganlar shunday bir ikki yuzlamachilikdan boshqa narsa emasdek bo'lib ko'rinib qolyapti to'g'ri bu boshqa boshqa narsa deylik u rossiya edi u rossiyaning muxolifati edi va hokazo edi lekin xuddi bir g'arbning ikki yuzlamachilikdek masalan uning ayoli yevroparlamentda chiqish qildi u dedi bu dedi xullas qanday bir shovqin ko'tarildi shuni atrofida butun davlat rahbarlari g'arbdagi davlat rahbarlari o'z munosabatini bildirdi albatta bir insonning o'limi bu fojia bunga hech savol yo'q lekin yaqin sharqdagi shuncha o'lim ularni joyidan qo'zg'ata olmayotgani endi biz oddiy insonmizda siyosatshunoslarni tushunamiz haligi uh, hamid aka hazillashib aytadilar uh, siyosatshunoslik bu gumanitar fan lekin gumanizmdan biroz yiroq deb qo'yadilar mm -hmm. haqiqatdan endi bu ilm ilmda hissiyotga uh, berilmasdan sizlar o'rganasizlar biz endi oddiy insonlar uchun qanday qilib shunday demokratik g'arb bunga yo'l qo'yyapti degan bir uh, to'lg'onish borda bunda o'sha biz aytayotgan demokratik g'arb ham allaqachon bu uh, bir g'oyaviy uh, qutbdan uh, bir sivilizatsion qutbga aylanib bo'lganda ya'ni erkin dunyo degan tushuncha erkin mamlakatlar degan tushunchalar allaqachon bo'linib bo'lgan kollektiv g'arbga aylanib bo'lgan g'arb mamlakatlari g'arbga nisbatan shu gumanizmni namoyon qiladi o'zini o'sha sivilizatsion chegarasidan tashqari bo'lgan mamlakatlarga o'ta darajada realist manfaatlarni albatta ko'zlab siyosatini amalga oshiradi va bugungi kunda bu judayam yaqqol namoyon bo'lyapti o'shanga bitta qo'shimcha qilmoqchi edim ustozgajud to'g'ri aytdilar liberalizm inqiroz bo'lyaptida bu urush qaysidir ma'noda liberalizm libera muxtor akani <iday> fikrlariga bir qo'shimcha qilmoqchiman ju to'g'ri no aytdilar o'sha liberalizm inqiroz bo'lyapti hozir man rossiya ukraina urushida liberalizm g'alabasi sifatida baholash mumkin edi ya'ni mazdumlar tarafida boshqa davlatlar ya'ni bosqinchi agressorga qarshi birlashyapti degan ma'noda lekin mana bu holda mazdumlarga qarshi chiqilishni bu liberalizm inqirozi sifatida ko'rishimiz mumkin bu xuddi o'n yettinchi asrda mana vestfal modeli o'rnatilgan davrni eslatib yuboradida ya'ni yevropadagi anaqa g'arbdagi kichik davlat masalan lyuksemburg bu subyekt lekin o'sha davrdagi mana boburiylar imperiyasi obyekt ya'ni sharq manashu bu holat albatta masalan bu prinsiplarga ya'ni o'z prinsipiga o'zi qarshi chiqish ya'ni o'ta manfaatdorlikya'ni ma'lum bir hudud bilan qoidalarni ajratib olish holatlari bo'lyapti qaysidir ma'noda hozir hantington nazariyasini dolzarbligi oshyaptiyapi yana oshyapi aslida mana bu rossiya ukraina urushida qaytanga uni g'oyasi amalga oshmaydi degan umid bor edida manda ya'ni bo'ldi ya'ni g'arbni demokratik sivilizatsiyasi bilan islom sivilizatsiyasi konfutiy emas avvalo pravoslav bilan bu ya'ni u pravoslav sivilizatsiyasi degan mana rossiya bilan avtokratik tuzumlar bilan tuzumlararo urush bo'ladi degan nima deydi fukyamani qarashini ko'proq qo'llamoqchi edim lekin baribir endi hayot geosiyosiy reallik boshqa tarafga burilib ketdi rahmat